Поздравляем Я не тебя с могу одну днем минуту, я рождения. его жду. У меня батл договорной. Прости, дорогой. Okey, mana, okey. Strimlar bilan o'ynayman. Hammasini so'kishga majbur qilib, bir boshdan haromilarni qamataman. Ngajak temennya. Kita mau nge-live sendiri dulu. Ini bila ini baru boleh. Gue sama temen lo nonton santai aja. Gue tahu lo orang tua. Tiling bilan. Kastrul kiyganlar bilan. Келген көрдің бе кафелерді? О, братишка. O'g'lim! Қызылоғым, мен азыр ойыным бар, қызылоғым. Кейін кел, а, анан ойнайбыз. Қызылоғым. Bir minut, bir minut, bir minut, shoshma, bir minut. О, айт, қызым. Qozog'istondami, Qirg'izistondami tiktokerlarni qamayotgan ekan. Sen qo'tag'imga qamalmadingmi? Я, о, bizde емес ол, Өзбекстанда. Qo'tag'im deyapsan. Senlarda qamayotgan ekan. Sen nimaga qamalmading? Жоқ, Сардар, Өзбекстанда қамап атат екен. Бір екіде долбоебтер қашып Дубайға кетіп қалып екен. Өзбекстанда Ой. қамап тиктокерлер сікітат екен. Долбоебтер қашып Дубайға кетіп атат екен. Прикинь? Бля. Pitting, soqov jala, soqov jala. Kim bilan О, o'ynayapsan? мен, блядь, ошо Дубайға қашқан долбоебтер вообще Өзбекстан қайтып келбесін, о, мен. Amin Alloh aytgani kelsin. Qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Ukam, hozir o'yinim Kim bilan bor. o'yining bor? Hozir bittasi men o'yin bor. Nima qil sen ikkinchi очередьке emas, uchinchi очередьке tur, ukam, undan keyin daha bittasini o'ynayman. Хорошо? Давай, ukam. Tayyordan. Yetadi bu 20 million, 30 million ahvoli qiynalib yashayotgan. Men ham borib qiynalib yashaymi? Kunda miyani sikishgani, kunda miya yonib ketgani, kunda tema bo'lgani, нахуй, блядь, boshimda ortgan hayot. Нахуй boshimda ortgan hayot jalab. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Nima gap? Gap qizlarda bo'ladi, bizda только движение. Nima gap? Oqarib ketibsan, 40 santimetrlik qo'toq ko'rganda rangingda rang yo'q. Yo'q. Nima bu interneting ishlamayapti? Bo'lib qolgansan. Mayli. Nima mayli? Ovozingiz jangillab eshitib turibdi-yu, ovozingiz jangillab eshitilib turibdi. Nima yig'layapsanmi? Zo'r ishlayapti internet. Qotyapsan, qotyapsan. Nima yig'layman? Men sizni ko'rib xursand bo'laman-u, yashashga bo'lgan maqsadim uyg'onadi-yu. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Bu nima bu? Qanday kiyinish bu? Menga ham o'rgat, men ham shunday kiyinib yuray. Bu qanaqa stil bu? Bu qizlarning kiyimi. Bu qizlarning kiyimi. Uxlama. Men shunday kiyib olsam bo'lmaymi? Men shunday kiyib olsam bo'lmaymi? Qotib qoldi bular jalab. Matritsaga o'xshab qotyapti-ku bu. Man. Nima qilmoqchisan? Sardor. O'tib Sardor, eshityapsizmi mani? qotyapsan, qotyapsan. Internetga ham Sardor. Eshityapman, Qoting qotib связь qolyapsan shunaqa jalab. Ya bu to'g'rilay bu internetingni bu qayerda Ничего yashayapsan? плохого. G'orda yashayapsanmi sen? 20-asrda yashayapsan. Afrikada yashayapman. Qaysi? Afrikada yashayapman. Nimalar qilyapsan Afrikada? Uy, спасибо. Qarang. Ha, Afrikaga yer qidirib keldim. Sardor, mani eshityapsizmi? Bitta iltimosim bor edi sizdan. Nima iltimos? Siz bilan 2 yildan beri do'st, друзья miz-ku. Подписчик imga jicha yetmayapti. Iltimosingiz, odamlaringiz bittadan подписка bosib yuborishdan 300 mingta bo'laman. 3000 odam yetmayapti. Pul mul hech narsa kerak emas. 300 mingta Bittadan bo'lsa, подписка bosib yubor. 300 mingta bo'lsa, 300 300 ming bu yetadi menga, 300 ming yetadi. Bosinglar. Bosinglar, bosinglar. Bittadan подписка bosinglar, Sardor anaqalari. Bosinglar, akalar, bosinglar. Bitta-bittadan подписка bosinglar, mayli. Joni sog' bo'lsin, mayli. 300 mingtaga chiqishda niyat qilgan ekan, mayli. Bitta-bitta 300 mingta bo'lsa bitta fleshka beradi. Bitta fleshka beradi, ko'z tegmasin. 300 mingta bo'lsa bitta fleshka beradi. Ты просто гуляем или какой, что? А я здесь живу, I'm living 2 years. English no, русский мне говоришь? Говорю русский, конечно, говорю. Русский мне говоришь? Конечно, говорю, как это не говорю? А ты, у тебя летом сколько летом? Летом что, сколько? У тебя лет. 25. О, 25. У тебя есть? Нету. О, ты холостой, да? Холостой, да? Холостой женщина. О, холостой женщина. Ты, у тебя дырка маленькая или большой? Ты силка или не силка? Ну, у вас и вопросы, пацаны. А, окей. В каком вы городе? В Стамбуле? Окей, ты красивый, очень красивый. Просто у тебя глаза очень красивые. Ты очень сексуальная девушка. Ты очень. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Türkçe konuşuyor musun sen Türkçe? Я жила в Турции, Анталия. А, ты Antalya живу, да? Один год жила. Oo, Türkçe biliyor musun sen Türkçe? Konyaaltı. Да я знаю, ребяточки, знаю. Türkçe biliyor musun sen Türkçe? Я не разговариваю на турецком, понимаю немножко. Немножечко. Ha, okey. Чуть-чуть, очень чуть-чуть. Sen çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Привет, ребят. Спасибо за подписки. Друзья, всем привет новеньким. Сейчас я в Амстердаме, ребяточки. Амстердам. Амстердам сейчас какой погода? Очень жарко, 35 градусов. Oo. Я здесь просто задыхаюсь от жары, ребята. Здесь очень жарко. Молодец, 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 ярко молодец. You welcome, welcome, guys, welcome. У тебя вот бриллиант? Да нет, конечно, какие бриллианты. Это тему. Китай. А это просто игрушка, да? Игрушка. Могу подарить. Вот это что за вот-то? Спасибо, ребята. Вот так, да? Haromi. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin, joning sog' bo'lsin. Razillik, haromlik, ifloslik bizning shior, intilganga toli yor, ko'z tegmasin. Ребят, помогите с винчиком, пожалуйста. Зачем у тебя глаза очень сексуальные глаза? Родилась такая. Да он шутник. Да понятно, что шутник, веселый парень. Что? Пишут шутник он, говорю, то сразу понятно, что вы шутник. Шутник? Шутник, веселый, веселый, позитивный. Веселый, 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 веселый. Я тоже хочу Амстердам приезжать. Приезжайте, только летом. Летом или осенью. Молодец, молодец. Ты Амстердам красивый или не красивый? Безумно красивый. O, молодец. Zaybal qilish akajon, qo'tobim qovoq kalla qilib, eski qovoq kalla qilib zaybal qilish akajon, bir qovoq kalla ham qilinadi. Biz qovoq kalla emasmiz-ku, bilan. Люблю кого, Хлаша? Я не знаю. У тебя рост сколько? У тебя рост сколько? O, mana boshqa gap. O, mana boshqa gap. Akajon, qovoq kalla Астана, qilmang. привет. Казахстан, связь. Всем привет, ребяточки. O, ты знаешь Казахстан? Нет, я не знаю, но у меня есть друзья из Казахстана. O, молодец, молодец. Joning sog' bo'lsin. Молодец. Спасибо за подписки, ребяточки. Всем привет. Okey. Bye bye go'zalim. Somsa endi ehtiyot qil, o'zingni ehtiyot Увидимся, qil. хорошего дня. Давай, okey.